أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما توقفنا عند موضوع الإعراب المحلي والآن نكتمل نستمر الإعراب المحلي باللغة الأوزبكية o'rin erobi o'rin erobi mahalliy erob deb ham ataladi mahalliy degani 'shu o'rin qaysi erob o'rnida ekanligini bayon qilishda mahalliy erob deb ko'proq mashhur shu ibora bilan mahalliy erob mahalliy erob al erob al mahalliyt fil kalimat al mabniya mabniy so'zlarda bo'ladi g'oyrol madi val amir va al xuruf ماضي أمر في اللار حرف لدن تشقر في الكلمات المبنية من الأسماء اسم لنا مبني سوز لارده وكذلك الإعراب المحلي أيضا يكون في الجمل والتراكيب سوز بريك لبالو باركو نقر شبه جملة أنا شو تركيب إضافي مثلا إضافة دي لك مضاف هم مبتدا مضاف مثلا أخي مجتهد باركو o'shanda ahiy ahun mabniy alal kasrku mabniy bo'lganiga fi mahalliy rof mubtada va mudof yaul mutakallimi domir muttasil bularni biz i'roblaganmiz faqat endi o'sha haqida xossatan shu mavzuda i'rob mahalliy haqida demak qisqacha aytadigan bo'lsak xulosa qilib olsak mahalliy erob ismlarda mabniylarda bo'lar ekan modiy amr fe'llari mudora morobku morobga kiradi mahalliy ke bo'lmaydi unda uh, xullas mabniy so'zlarda ismlarida ismlarda mabniylarda bo'ladi fe'llarni mabniylari uh, modiy bilan amir unda la mahalla al haminaarob erobda o'rni yo'q qizlar yozib olasizlar ho'pmi yoki hozir ham раз tez tez o'zbekchada yozib olsanglar ham bo'ladi yoki dars pauza qilib videoda yozib olasizlar xulosa qilib val huruf la mahalla lahmina rob bu gaplarni o'zi oldin ham aytganman harflarni ham i'robda o'rni yo'q prosta hozir yana o'sha bilan xulosa qilib va aydon fil tarokib val jumal so'z birikmalari va gaplarni mahalliy i'robi bo'ladi masalan naroul amsilata va nutarjimu va nuribu تفضلي تنوزة اقرأي ارفعنا أيديك كنا كي نرتب الترتيب نعم نعم انت رجل محذب سين اضرب لك جملة معناه... اسمية لانها جيد نعم جملة لا, اسمية بدأت بالاسم انت ضمير منفصل مبني على الفتح في محل رفع لانه مبتدأ احسنتي أين خبر المبتدا؟ رجل خبر مرفوع بالضمة ومقصوف أحسنت ومحذب صفة مرفوع بالضمة نعم صحيح جيد والمثال الثاني تفضلي أستاذ مقدس بسم الله الرحمن الرحيم <سؤال> ساعتو هؤلاء المساكين ايش <تصفح> آه، تلوت ما نعم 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 ساعدت هؤلاء المساكين ساعتو بوقين دي نوتروكوس ساعدت ساعتو بيردن هؤلاء المساكين هؤلاء المساكين مساكين ما مساكين بو ملحق بالجام مذكر سالم بولاده

Uh, bu miskinlarga yordam berdim uh, <imit> ha aytgancha bu yerda u uh, anaqa bo'lganda uh, masakina bo'ladi g'oyri munsorif bo'lganda hozir bu yerda ali borku o'shanig uchun g'oyrusors munsorif mm -hmm. lekin baribir masakina bo'ladi chunki mafulun bihi bo'lganiga Ma, mandedimda ha shunaqa masakini dedingizku siz xato keyin ha keyin mafulum behiku dedimda uni tushundim mana bu birinchi aytganingizni hali qilolmadim al bo'magandaedi agar unda masakina bo'lardi'oy musoif bo'lardida ya'ni bu yerda hozir maulu bihiligi uchun mansub demak ma'nosini nima dedingiz saau auai masakina بو مسكيت اللارجي يوردان نعم نوع الجمله جمله فعليه لأنه بدأت بالفيل ساعد ساعدت فيلو مازي صحيح. تو فاعله تاو نعم. تخفيفنا ضمير متصل فاعلي ضمير متصل حولي يبت اسم إشارة بولادم نعم حولي اسم إشارة بيت في محلي رف اتشم شهر مدى بوشتة ساعة دا فاعل اتكان ازدان تاول فاعل ضمير متصل مبني على الضم في محل رف فاعل لغانيس دانكي هؤلاء اسم الاشاره داوميتي هؤلاء منصو... اسم الاشاره المساكين بيت مفعول به منصوب بالفتحه منصوب هؤلاء هاؤلاي اسم الاشاره مبني على كسر في محلي في... اه بيتفق في محلي بيت هؤلاء هاولاي... Nima bo'ladi Men bu miskinlarga yordam berdim maful bo'lyaptimi bu ham a o'zi bu maf'ul. Men bu almasakina badal bo'ladi ha ha ha, bu yerda maful almasakina badal o'shani bunaqa deb aytmaymiz-da. aymzalmasakina badal mana buni maniligni aytishimiz kerakd va o'rnini fi mali nas bizaga asosiy eng kerakli joyi hozir mana mana buda ham fi mahalliy rof dediyu mana o'sha joylar bizaga kerakda ha ular fi mahalliy nasb mahalliy mana shuni aytishni o'rganyapsizlar hozir bu mavzu sizlarga shuning uchun kerak unisini aytmasak foydasi yo'q bu misollarni o'qishimiz o'qishimizni ha فهمتي أستاذة مقدس؟ نسبة فهمتها الحمد لله فهمتو ما فهمتي جيد آه. طيب ننتقل إلى المثال الثالث كما لا تفضلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام عطفت على هذا المريض azal marib bo'ladi qur'on o'tiz-u. maraj shunaqa makhrajlar bilan yodlayapsizmi yo'q arab tiliku arab tilida amal qilmasangiz qur'onda amal qila olmaysiz aytib qo'ying man arab tilida sizga ham bo'lsanglar kerak mahraji xuddi o'zidek gapiraman telefonda gaplashsa mani arab deb o'ylashadi o'zbekligimni bilishmaydi chunki mahrajida aytaman buni bizaga qaydan bu boshlangan man hatto qur'onimizni birinchi kursda o'sha manku alhamdulillah mahrajimni j anaqa deyishmaganu lekin aytishgan hammamizga arab tilida mahrajga amal qilmasanglar qur'onda amal qil olmaysizlar deyishgan va o'shanda tez anaqa qilganmiz qur'onimiz birdaniga zo'r <laughs> bo'lib zo'r <laughs> yaxshi bo'lardi ustozlardan yaxshi gaplar eshitardi anaqa rozi bo'lishardi adoyimizdan ya'ni tilovatimizdan o'shanga e'tibor bering qur'on yodlayapman deganigiz uchun aytib qo'ydim quron yodlayotganinizni aytmaganinizda indamasin taimasa men bu bemorga rahmim keldi rahim kerk emas anaqa mehr ko'rsatdim de. qarash boru mundoy yaxshilik qilish bundoy kelib qarash ovqat berish choy berish deb de. mehr ko'rsatdim. ko'rsatdimbadaat demen hamza u badaat ha bada eng birinchi o'rinda hamza uchun bizaga shu gapni aytishgan bitta o'quvchi har doim o'rtog'im hamzani ayn qilib o'qirdida anaqa hamzani hamza qilib anaqani o'sha arab tilida ham hamma fanda oddiy kitob mutolaa o'qiganda ham arabcha ediku hamma kitoblarimiz o'sha to'g'irlab o'qing deb urishardi keyin o'sha qiz rostdan ham oddiy o'qiganda ham e'tibor berguvdi bir pasda to'g'irlanib ketgan sizlarga bitta oldin ham esimga e, e, kelmagan ekan mana o'qib bergan edinlaru mahrajimizni tekshirib bering deb shunda de aytmanman uzr esimga kelmayapti hozir esimga tushib qoldi mana shu arabcha kitob o'qiyotganda mahrajlar bilan hattoki gapirayotganda mahrajlar bilan harakat qilsangiz eng mahrajimni to'g'irlaolmayapman necha yildan beri o'qiyapman hali ham shunaqa deb yurishadiyu o'shalarga eng эффekтивный maslahat bir oy ikki oy uzoq uch oyda arabchada o'sha o'qiyotganda mana shu kitob o'qiyotganda yoki gapirayotganda mahraj bilan gapirsa yoki o'qiyotganda mahraj bilan o'qisa birpasda to'g'irlanadi o'sha quroni tushundigiza an hamzalarni anaqa qilib o'qimang ayin qilib endi baloga qoldim demang aytgan aytib ustozga baloga qoldim demang man aytib qo'yay deyapmanda shuni bilib turib aytmasam manga ham gunoh bo'ladi badaat demang ho'p badaat bil ات بِالْفِعْلِ ها ق اي تو ناونين قالو نادي ها مبني على السكون ابتصالحي تَ تَعْلُ ابتائل اتصالحي بِ اتصاله فِي خار دويم بي بلان ishlatiladi aytuvdima sizlarga jadval qilinglar fe'llarni yozish uchun deb yonida qaysi harf bilan ishlatilishini oldin yil bir xillaringlar yo'q bo'lgan bo'lishinglar mumkin o'shanga itta solani yozingda bii qib qo'ying yoniga o'shanda esingizdan chiqmaydi litti solihi bi bita il bitabt bittai tahai esangiz ham bo'laveradi farqi yo'q

endi ali a haa badalvoy haza badal emas baraka topku badal bo'lgan taqdirda ham oxirida aytiladi ala harfu jarrin haa ismi majrur ism majjurligini ikkinchi o'rinda aytasiz bu birinchi qanaqa so'zligini aytib olishingiz kerak و اسم مجرور اون نالده مبنی لگه نه چیز گیره اسم و اشاره هر دای مبنی بولد اسم و اشاره دی مبنی مبنی على مازه نمگه مبنی بي مبنی على فتح یو بی محرد جر ایچ قنق فتح گه مبنی مست فتح گه مبنی مست اسم و اشاره سکون نه مبنیون اون سکون ahaijar jaid almaridi badal bo'ladimi bemahalliy jar dedingiz shuni o'zi yetarli mutaalli qon deb ba'zilar xohlasa aytadi uni aytmasa ham lekin u ikkinchi darajali narsa aytmasa ham bo'ladi al maridi badal deyiladi xolos boshqa hech narsa aytmaydi yaxshi ho'p etiladiganlar borku keyingi bosqichlarda cho'zilib anaqa cho'zuz undan ham uzun eroblarni o'rganganinglarda qo'shiladi u hozir emas al misauroassalomu alaykum va rahmatullohi barakatuh la tashroban al maal kadiro loyqa suvini ichma albatta ichmami ustoz ه أنا أخبركه، نون تعب جملة فعلية لأنها بدأت بالفيل بالفعل لا لا تشربان فيلم مضاري مبني على على الفرد. يأكلون ميسس تشربان أوزان مضارع بيسس لا. agar la bilan birga qo'yilsa bu flu nahi bo'ladiku lekin u sarfga tegishli istiloh nahuda bittadan so'z eroblanadi lani aytasi lani yonida kelgan bu mudoriuni keyinayoshla la harfi nahiy tashroban mudori في محل جزم أحسنتي. بسبب لا ناهية أحسنتي فاعله فاعله أنت ضمير مستدير ضمير مستتر الماء مفعول به مفعول به منصوب بالفتحة الكدرة الماء مفعول به وموصوف الكدرة صفة نعم أحسنت. لما؟ لي نعم. غاب ووز مضارع في المورابيد لكن ما بني بولد غانكتا خولت باريديو؟ أي سيدي. عندما تتصل بنون النسوة وعند اتصالها بنوني التوكيد. أنا شو كتا خولت مبني بني بوغاندايام في محل بولد كما قلتي الآن. maqolat ustozi nilufar fi mahalli jazm mudoraa fe'li o'zi morob lekin u ham ikkita holatda mani bo'lganda fi mahalli deb mahallani aytar ekanmiz majzum demas ekanmiz yaxshisan alana qiroul bahsa endi bahsi o'qiymiz atarimutoz darsdan chiqib tursam mayli uyga mehmon kelib qoldi ko'rib dars qilib olaman tashlab طيب نكمل بعد أستاذ نيلوفر عظيم وفاء عظيم وفاء السلام عليكم اقرأي حتى هنا وعليكم السلام ورحمة الله كلمة أنت في المثال الأول مبتدأ ولم تظهر عليها ولم تظهر ظهر يظهر ولم أه. تظهر مادة ولم ولم تظهر عليها الضمة لأنها مبنية نعم كما كان نعم يكفي نترجم حتى هنا ديما كلمة أنت في المثال الأول مبتدأ برنش مسؤول مزيد كما نبو أنت سوزة ای را بله گفتم آدم دل نازم ده مبتدا داده بیت بیتوده تو اومه مبني mabniyligini ham boya aytdik mubtado bo'lsa ham buni mabniyligini qatdan bildik alayha mabniya. mabniyligini qatdan bildik degan savolga mana li annaha deb o'zi aytib turibdi mubtado bo'lsa ham ko'rinmadi-ku. fathali bo'lib turibdi-ku. shuning uchun demak bu so'z mabni ekan mabni bo'lganligi uchun mubtado morfo domma bo'lish kerak edi lekin dommasi ko'rinmadi shuning uchun fi mahalli deb dommalik bo'linadigan o'rin ya'ni raf o'rni dommalik bo'linadigan o'rin hisoblanadi raf o'rnida deb shuning uchun aytdik nukmilu davomini anaqa qilamiz nazokat assalomu alaykum aalaykum assalom bolalar o'sha yerdan boshlaymiz ustoz آه ولو أن آه اسما آه معربا آه حل, آه حل محلها آه لك لكان مرفوعا لكان مرفوعا بالضمة آه ولذلك آه يق يق يقول يقال يق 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 qarang mana bu anaqa bo'lib qopti. qizlar kitobingizga qalamda yozib qo'yinglar an bo'lmaydi bu qaranglar ma'nosi to'g'ri kelmayaptiku Walau Walau Pechat. Sizlar aytgancha sizlar kitob sotib olganmisizlar yo mashinadan chiqarganmisizlar o'zi ham borku sotiladigan O'shunaqa sotib olgan bo'lsanglar to'g'ri bo'lishi mumkin agar chiqargan bo'lsanglar xuddi shu shuyeda shunaqa xato bo'lsa qalamda yozib qo'yinglarbustoz bizda ham chunki ma'nosi to'g'ri kelmayaptiku an faqat fe'ldan oldin keladiku ana ham bo'lgan anna bo'lsachi desangiz anna bo'lsa ham ma'nosi to'g'ri kelmaydi ولو كان اسما معربا چونكي معناه نوسته اتديك اگر اسم معرب اسم دِيدَهِ ايده حله محلها لكان مرفعا بالضمه خاص ترجمه خلاما اوقو كين وبشي انا, أنا اكملي ولذلك يقال في اعرابها انها مبنيه على الفتح في محل رفع nilufar opa nima dediz chiqartirdik dedizmi yo sotib oldik dedizmi tayyor sotib olgandik ustoz ha manga rasmga olib o'sha guruhga tashlab tas qanaqasini olganingizni qolganlar ham ustini rasmga olib guruhga tashlanglarchi ko'ray qanaqa chiqartirganlar hammi bo'ladi a chiqartirgan bo'lsangiz tashlamang faqat tayyor sotib olganlar tashanglar rasmga ha anaqa kitob sotadigan do'konlar anaqalar ko'pku o'sha yerda kitoblar arabcha kitoblar sotiladigan bor o'shada boshqa kitobmi emas unaqamas boshqa nilufar opa sizni ham anmi ha ustozam tashladim rasmni yo'q an bo'lsa to'g'ri kelmaydi kani bo'lishi kerakan kani desangiz ma'nosi to'g'ri chiqyaptida bo'lmasam anna isman moroban bo'lmaydiku ahalla mahalla bo'maydi kitobm o'shaas man hali ochib ko'rmadim darsdan keyin ko'rib originalni yo'qmi aytaman shuni aytmoqchimanda shuning uchun aytdim tashang ho'p nazokat hal akmaltgacha o'qidigizmi Uh -huh. tarjimo endi uh, mana mabni bo'lganligi uchun raf o'rnida uh, joylashdi anaqada uh, dommasi ko'rinmadi raflik alomati domma ko'rinmadi unda Wa law kana isman marfu'an bi lamtaarmahalla agar o'sha antani o'rniga morob ism joylashgan deydi, albatta marfu bo'lardi Tushundingizmi? agar o'sha antana o'rniga boshqa attil mizu yoki al valadu al ustazu boshqa любой ism morob ism joylashganda edi kani agar joylashganda edi lakana ndomma albatta domma bilan raflangan bo'lar edi deyaptirof shuning uchun ham uni eroblayotganimizda fathaga mabni ya'ni fathadan o'zgarmas har doim anta har doim anta bo'lib keladida erkak kishini bildirayotgan sen degan so'z arab tilida anta bo'lib keladi antu yoki anti bo'lmaydi anta bo'ladi anti ham keladi u sen deb erkak kishini bildirayotgan sen emas u qiz bola muannasi seni u umuman boshqa olmosh o'zbek tilida erkak ayol yo'qda shuning uchun bizaga xuddi bir xilday tuyuladi lekin aslida bitta olmosh emas anti boshqa olmosh anti boshqa olmosh anti har doim anti bo'lib keladi shuning uchun eroblayotganda fathaga mabni ya'ni fathadan oxirisi o'zgarmas deyiladi Fi imahair raf o'rnida mana raf o'rnida mana shu asosiy narsa deb biz kerakli joy i mahallirof marfo demaymizda fi mahalliroq deymiz mana shu mahal degan so'zni sizlarga o'rgatish uchun mana shu mavzu kelgan hozir man buni lekin oldin ham erobda sizlarga ko'p aytib kelardim sizlar uchun manimcha inshaalloh begona emas bu so'z to'g'rimi fi mahalliyni bilasizlarku nimaga shunaqa bo'lishini endi sizga batafsiltoi ozoda أوب. أنت أيضا اقرأي حتى هنا وكلمة هؤلاء وكلمة هؤلاء في المثال الثاني مفعول به ولم تزهر عليها الفتحة لأنها مبنية. نعم حتى هنا في المثال الثاني saatu ha ulaimsakina kalima ha ula ikkinchi misoldagi ha ulai bular degan so'zimiz mafulbihi o'rnida turibdi saatu yordam berdim kimga bularga mafulbihilekin ha ulai ismil isharo bo'lganligi uchun bu mabni chunki ko'rsatish olmoshlarni hammasi arab tilida mabni mabni bo'lganligi uchun bu mansubil fatha bo'lishi kerak edi nasbligini alomati fatha bo'lishi kerak edi o'sha fatha bunda ko'rina olmadi chunki mabni bo'lganligi uchun va ahmadjon hadija السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ولو أن اسما مغربا هل آه محلها حل محلها حل محلها لكان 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 منصوبا بالفتحة دي آه ولذلك يقال في, في اعرابها في اعرابها في انها مبنيه على على الكسر كسري في محل نصب hop endi haula ismii sharof bo'lganligi uchun mabniyligini boya aytib o'tdik to'g'rimi mabniy mabniy bo'lganligi uchun fatha ko'rinmadi chunki bu kasraga mabniy. agar uni o'rniga boshqa morob so'z joylashganda edi albatta fatha bilan nasb qilingan bo'lardi masalan saatu at tilmiza yoki sa'atul valada sa'atul binta yoki saatul ibna yoki qariyaga saatul shayho va hokazo любой har qanday morob ya'ni o'zgaruvchan so'z agar uni o'rniga joylashganda edi albatta fatha bilan mansub nasblangan bo'lar edi shuning uchun bu mavniy bo'lganligi uchun fatha ko'rina olmaydi lekin o'rniga morob so'z kelsa fathali bo'lishi kerak bo'lganligi uchun demak fat anaqa nasb o'rnida deb aytamiz fatha ko'rinomadi oxirida eroblayotganimizda eroblayotganimizda aytamizki haulay ismul isharo mabniya kasr ismul isharo ism muzakkar bo'lganligi kasr deymiz to'g'ri aytamiz bu yerda nimaga mabniya deyapti kalima bu yerda kalima so'zi jihatidan gapiryaptida shu so'z haula i so'zi mana kalima deb aytdi-ku boshda kalima muannasi o'sha uchun mabniya deyapti ismul isharoti mabniyun deganimizda nimaga t qo'shmaymizdesa chunki ism muzakkaru qizlar e'tibor beringlar yana kitobda bir qarasa mabniya bo'larekan bir qarasa mani bo'larkan qaysi birini aytaman deb miyangiz chalkashmasin diqqatli bo'lsangiz tushunasizki bu yerda kalima deb kelganligi uchun mabniya bo'ldi lekin biza ismul isharo deymiz ism muzakkar <laughs> shuning uchun mabniu alal kasr deymiz o'rniga qarab so'zlar jinsi o'zgaradida demak kasraga mabniy kasraga mabniy degani oxiri har doim kasrali bo'ladi oxiri kasridan boshqa narsaga o'zgarmaydi degani shuning uchun kasraga mabni bo'lganligi uchun fi fimahalli nasb deymiz buni mansub bo'lganligi uchun nas o'rnida deb aytamizimi buyerda kana bo'lganda o'zi ma'no to'g'ri bo'lardi bu yerda ham anaqa qarang ham sukun qo'yib qo'yganda k bo'lsa hamza ham emasd agar hamza bo'lganda ediman anna deb albatta agar ism bo'lganda deyishi mumkin edi sukun turibdiku k tushib qolgan manimcha bu yerda chunki sukun yo hamzami kitobinlarda nilufar opa qarang dilnoza siz ham original sotib olunmidingiz yo'q yo'q buniih ustoz uchta kitob yaqindan qarang sukunmi yo hamzami sukun bizada lekin bo'ldi sukun bo'lsa hech qachon sukundan boshlanmaydiyu sukun so'zni boshida sukun kelishi mumkinmi qizlar ustoz lekin ochiv turibdi hamzaga ham o'xshayapti lekin agar hamza bo'lsa anna isman moroban albatta morob ism o'rniga joylashsa desa ham bo'ladi lekin agar kana bo'lgandada agar murob bo'lganda edi degan de, ma'no yana ham to'liq bo'lardida agar anna bo'lsa ham ma'no chiqadi lekin manga lekinun <türk> turibdida mani kitobimda o'shanga sukun so'zni boshida kelmaydiku shuning uchun aytdim mat harflari sukunli sukun qo'ysa bo'ladi ma harflari sukunli hisoblanadi o'zi xullas agar kimda hamza bo'lsa anna deb bo o'qiysiz agar sukun bo'lsa oldiga و قلم بلند کف چیز باید کنند چون که سوز باشده هیچ کچا سکون بیمی زرد طایب نکمید دامت همست و استاذ ندیرات فضالی ولی هزه سببی یکانه فی این روحی یکانه <تكالا> تقول في إعراب كلمة هذا في, في إعراب كلمة هذا إعراب كلمة هذا في المثال الثالث إنها مبنية على السكون في محل جر لأنها مسبوقة بحرف جر بحرف جر rina hatta una demak shu sababdan demak hada so'zini eroblayotganimizda uchinchi misoldagi mana uchinchi misoldagi hada so'zini eroblayotganimizda eroberobida yo'qoluv aytiladiki hada so'zining erobida aytiladiki uchinchi misoldagi sukunga uh, mabni mana sukunga mabni uh, sukun mab deymiz chunki mad harfi turibdi mad harfi sukunli hisoblanadi bi e, mahalli jar jar o'rnida o'rnidanimaga jar o'rnida deymiz desak oldidan mas degani oldidan o'tgan degani oldidan jar harfi o'tganligi uchun jar o'rnida deb aytiladi hada uh, so'zini e erobida nimaga chunki hada so'zi ham ismi ishora hisoblanadi ismi ishora a ismi ishoralar hammasi mabni deb qayta qayta har safar qaytaramiz mabni bo'lganligi uchun kasrasi ko'rinmadi shuning uchun jar o'rnida deb aytamiz kasrasi ko'rinmaganligi uchun va u ustaza habiba وفي إعراب الفعل تشربن في المثال الأخير إنه مبني على الفتح في محل جزم لبنائه ودخول إلى الناهية عليه شنين ديك آخر جملة to'rttamida nechta ha oxirgi misolda mana la tashroban dedik la tashro bo'lsa ham farqi yo'q la farqo baribir tashrob banna bo'lsa ham tashroban bo'lsa ham baribir fathaga mabni o'shanga farqi yo'q saqila qilasmi hoiami farqi yo'q e ma'noda farqi bo'ladi lekin bizni holatimizda mabniy bo'lishida bizaga farqi yo'qda ikkala holatda ham fathaga mabniy bo'ladi oxirgi misoldagi tashrobanna fe'lining erobida inna fath fathaga mabni fi mahalli jazm jazm o'rnida deymiz libinai chunki mabni bo'lganligi uchun fi mahalli jazm deymiz agar mabniy bo'lmaganda edi tashrobu fe'lini o'zi kelganda edi la tashrob alma al kadiro la tashrob bo'lib sukunli bo'lardi majzum bi sukun bo'lardi bisababi la annahi demi mabni bo'lganligi uchun fi mahalli jazm deymiz endi ma sababul jazm jazm o'rnida bo'lishini sababi nima boshqa irobda bo'lmasdan aynan jazm bo'lishining sababi desak duhuli la alayhi oldidan la nahiya kelganligi uchun مبني مضارع فعل جزم اورندا ديلاد ايروكلات القاعدة هل تقولين شيئا استاذة حبيبة؟ عندك سؤال؟ لا لا خب شا... نعم خديجة السلام عليكم استاذ خمس نقولين؟ ما ماي لوق قالي كلمات مبنيه في ما تضيعين من مواد عيل أو النصب او النصب او الجر او او النصب الجر او الجري او الجر او دانكي الكسه قزله كسرا ولا قلك ولا

ahasabi madha fil jumlati al qoida endi qoidamiz shuki agar mabniy so'z raf nas jar yoki jazm o'rinlaridan biror o'rinda turib qolsa agar turib qolsa lat oxiri o'zgarmaydi chunki u mabniyku raf o'rnida turadimi nas o'rnida turadimi jar o'rnida turadimi jazm o'rnida turadimi bu mabni oxiri o'zgarishi mumkin emas haqqi yo'q o'zgarishga o'zgarishgan oxiri o'zgarmaydi o'zgartirib ham qo'ymaymiz o'zimiz ham qalam bilan nima erobida nima deymiz yo'qolu innaha fi mahalli rof oxiri o'zgarmaydida raf o'rnida fi mahalli rof yoki fi mahalli nasb yoki nasb o'rnida yoki jar o'rnida yoki jazm o'rnida deb joylashgan gapda joylashgan joyiga qarab yoki raf yoki nasb yoki jar yoki jazm o'rnida deb erobliymiz erobida shunday deyiladi al an badaat alan badaatbadaat triat التمرين الأول عندما أشغل بشلانده برنج تمرين بيّن ما في العبارة الآتياتي من الكلمات المبنية التي في محل رفع والتي في محل نصب والتي في محل جر والتي في محل جزمين ونعمبه إبارة لك تدوقس لبنيان bu ham bitta gap bittadan gap o'qiysizlar quyidagi iboralardagi mabniy so'zlardan raf o'rindagisini nasb o'rinda jar o'rinda va jazm o'rindagi mabniy so'zlarni bayon qil quyidagi gaplardan naqroq bejumla bittadan gap naqroq va nutarjim va nuayyinu nuvayyinu al kalimat al mabniyata va mahallal محل إعرابها وجولشك إرابتي أورنيا بين قلس لا نمرن ديكا لكن دلنا زيتا فضلي إقرا نعم رأيت رجلا من الذين جربوا أمور بلدم جربوا الأمور. أمور أمور jarobuu hmm. nima edi ustoz hmm. anaqa ishlarni sinab ko'radigan qilib ko'radigan ya'ni yo'lga ha, ishlar ham. ishlarni a ha, sinaydigan edi hmm. ishlarni sinaydigan kishini ko'rdim hmm. dedmi bir, bir kishini ko'rdim. Ishlar işler ishlar qilib ko'radigan anaqa anaqa qilish uchun har xil ishlar qilib ko'radigan odamlar bo'ladiku aa har xil ishlar qilib ko'radigan bir kishini ko'rdim hop aini kalima mabniya bor yujad maniya allazina نعم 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 الذين بيني ما نوع كلمه هل هي اسم او فعل او حرف اسم آه نعم. الموصوله نعم اسم الموصوله الذين آه مبني على الفتح نعم نعم في مبني على الفتح آه... في محل نسب نعم يوق جر جر يعني جر نعم اها في محل جر محل جر بسبب حرف جر مين مين بسبب نعم. الدخول عليها حرف مين. نعم. محلي جر مين في محل جر يكفي وزي يكفي وزي يكفي وزي يكفي وما خل لي ربي يوفق يا فقط على الذين انا. وما خل لي جيد ننتقل الى الجمله التاليه. استاذة مقدس تفضلي. فسألته mana bo'ldi endi ma'lum bo'ldi ko'p ishlarni sinab ko'rgan deganda tajribali kishi bir kishini ko'rdim desangiz ham bo'larkan chunki undan so'rayapti man buyog'iga qaramadimda biza tajribali odamlardan so'rab bilib olamizu chunki uni tajribasi ko'p o'shanga tajribali bir kishini ko'rdim tajriba orttirgan كوب إشلا قلب تجربة سكوب باي كيت كان ودامنا مسلحة صورت بدي شونا وزيات شون دي لام اه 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 فسألته عن الصفات عن الصفات الصفات التي عن الصفات التي عن الصفات التي

man har <muchas> doim man tarjima qilaman mana shu yerdi oldin dilnoza sizlar bilan o'qiganmiz naqro ay ikkinchi marta o'qiyapmiz rosa zo'r hikmatli joydeman shu o'zim tarjima qilib beray keyin sizlar faqat ajratasizlar va shu tajribali kishidan so'radim insonga bu dunyoda qabiliyatni kasb qiladigan ya'ni qabiliyatni uh, insonda paydo qiladigan yani sifatlar haqida so'radim eslasanglar qabiliyat nimaligini sizlarga tushuntirib beruvndim bitta insonni misol qilundim kimni misol qilgundim qani esinglarda bormi o'qiganlar uh, o'qiganlardan manimcha habiba opa nilufar opa va dilnoza uh, sizlar ozoda ham bor to'rttal agar ozoda chiqib ketmagan bo'lsa ozoda chiqib ketibdi sizlarga qolganlarga savol mayliaiqqayinson nilufar opa yo'q esimda yo'q ekan ustozha bo'pti unda aytaveraman bu dunyoda qabuliyat degani mana insonlar o'sha odamni qabul qilishi osonda mana gapini ham oladi aytganini qiladi hazratni misol qilandim eslasanglar olloh qabuliyat bergan mana shu qabuliyat de, deganda shu hazratdagi ham mana shu o'zi asosan shu hazratdagi hazratigidaka uh, katta qamrovda uh, qabuliyat bo'lsa o'shanda qabuliyat deb ataladida de, va uni olloh faqat hammaga ham beravermaydi judayam kam odamlarga beradida odamlar qabul qilishida ko'pchilik shundoq tanimasa ham anaqa qilmasa ham so'zini olaverishi tushundingizmi tushundizmi nima ularni ta'sir kuchi degani ta'sir kuch beradi qabuliyat degani sodda oddiy tilda dehqoncha qilib aytsak ta'sir kuch odamlarga ta'sir kuchi ta'sir o'tkaza olish odamlarga ana shunaqa ta'sir kuchini insonda paydo qiladigan qiladiganlar haqida o'sha tajribali kishidan so'radim de qanin rosa qiziq ketyapti javobini ham bilgimiz kelib kelpti mani ham esimdan chiqib ketibdi qani nima degan ekan bilaylikchi keyingi kga davru kamala iqro amilina nasa. m amilun emas bu amil fala vaznini amri amalyu amilu amri qanaqa bo'ladi amil bo'ladiyo'q yo'q o'tmadinglarmi kamola har doim shu mazitga taqalaverarkanmanda Ma mazidlarni shundoq yodlab olsanglar bo'ldi-ku, jadvalni ham tashlaganman oson amilin nasa amil bu amr fe'li oxiri sukunlik insonlarga muomala qil deyapti amilinnasau bi ayma yo'q ayman ukabeha ho'p shuyergacha bitta bitta nasihat mana hozir nechta beribdi ikkinchisi uch to'rt to'rtta nasihat beribdi qizlar yozib olinglar qog'oz qalam olib to'rtta nasihat yo o'zi uyda baribir tarjima qilishinglar keraku har bitta an nasihatni qisqa qilib o'zinglar uchun kundalik daftariglarga yozib olsanglar ham yoki mundoq qog'ozga yozib qoninglarga yopishtirib qo'ysanglar ham bo'ladi a tamrinda asosan sizlar anaqaga e'tibor berasizlar vazifaga birinchi maslahati nima bo'ldi qizlar amilinasa insonlar senga qanday muomala qilishlarini yaxshi ko'rsang o'sha muomalani insonlarga qilgin senga qanday muomala qilishlarini xohlasang insonlarga shunaqa muomala qilgan odamga olloh nima berarkan qabuliyat berarekan rostdan ham masalan in, uh, insonlar bizaga yaxshi muomala qilishini xohlaymizku to'g'rimi ustimizdan kulishi masxara qilishi mm -hmm. shuni xohlamaymiz biza ham insonlarga shunaqa muomala qilmasak ular bizani yaxshi qabul qilishar ekan bu birinchi sir ekan yozib qo'yinglar saniyan ikkinchi maslahati ema ikkinchi anaqasi yo'li ah, ho'p uh, ha aytgancha to'xtanglar anaqa kim o'qivdi sizdan oldin ustozim muqaddas ayini kalima mabniya fel va bayini al i'rob al mahalli fi jumlatik anaqa ma'noga kirishib ketib qoldi vazifa esdan chiqib qoldi o'zingiz o'qigan gapdagi mabniy so'zni ayting aytib qo'ying sizg подсказка qilaman sizni gapingizda bittadan ko'p ما بني ما خليه ربي سوزبر. انا ما انا ما بنيتورا لكن حرف لنا ما إيه ربيو ولا ما خلى لها من الارض. بكرميه <applause> انا كرميه بوشكنر كوزيز التي تب التي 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 إيه ما

вое dehqoncha anaqa so'zi erobiga faqat o'zidan oldingi so'z ta'sir qila oladi o'zidan keyingi so'z ta'sir qilmaydi o'zidan oldin mahali nasib bo'yaptiun nega manimcha jar bo'lsa kerak to'ppa to'g'ri mana mana bu yerda to'gri to'g'ri e'tibor beryapman to'g'ri

kim yordam beradi komolaga bima bormi bima emasmi bimada bi alohida so'z ma alohida so'z bi harfu jarrin mabu yerda am ma'nosida kelmagan ma o'n olti xil ma'noda keladi bu yerda ismul mavsul ma'nosida kelgan shunday <muchas> shunday muomala qilginki shunday muomala bilan muomala qilginki bilanni o'zbek tilida aytib o'tirmaymizda muomala qilgin bo'ladi o'zbek tilida amala fe'li bi bilan ishlatiladi anai lug'atinglar man sizlarni o'rninglarda bo'lsam biza shunaqa qilardik o'shandan lug'at boyligi o'zi paydo bo'lgan keyin ж qilmay qo'yganmiz chunki o'zi shunaqa keladi vaqt bo'ldi uжi qilmasangiz ham bo'ladi esingizda qolgan bo'ladida hammasi anaqa aytganmanku eslaysizlarmi kamola siz ham bor edingiz grant ta'limda jadval qilib beruvdim tashing dedim topa olmadim dedingiz ancha yildan beri o'qiysizda bir xillaringlar keyin qo'shilganlar eshitmagandirsizlar dilnoza lekin sizga ham aytganman bu gapni mana ozoda ham biladi anaqa lug'at daftar tutinglar deganman ke yangi kelganlarga ham bir marta bo'lsa <laughs> <semit> ham <ke> aytgan bo'lishim <laughs> kerak fel uchratsanglar yozinglar modiy mudori amr mastar qilib yozinglar keyin ism bo'lsa mufrot jam qilib yozinglar keyin murodifini ham yozinglar deb aytuvdim eslayman aniq onlayndagilarga ham aytganman mana shu o'zim ha bu bir ikkinchidan fe'lni yozganda birato'la moziysini keyin yoniga mudoriy amr mastar qilib yozinglar deganmanku harf ham yozib ketinglar deganman amala fe'lini yozinglar fa'li vaznida sulasi mazid. yoniga bi qilib qo'yasiz amala fe'li har doim bi bilan ishlatilar ishlatilarkan muomala qil qanaqa muomala qilishingiz o'sha qiladigan muomalangizni oldiga bi qo'yasiz-da. amala bisuin amala bi xoyrin yaxshi muomala qildi yomon muomala qildi bi bilan ishlatilar ekan har doim degan miyangizda xulosa qoladi aytganman lekin qilmaysizlar anavi oflayndagilarni ham ananday yilni boshida keyin ani kuni esimga tushib qolib so'rasam ha boshlagdik keyin davomiga yozmadi а конечно keyin yana bo'lsa siz qilib ustoz qachon sizdaki o'qiydigan bo'lamiz aytganini qilmagandan keyin bo'lmaysizlada man har safar takrorlab aytolmaymanu radio emasman man esimga kelgan payt aytaman I, mana hozir endi esimga tushdi shuni aytganim undan keyin esimdan chiqib ketgan radio emasmanda man o'sha aytgan paytda qilib davom etsanglar o'zinglar biza o'shani masalan shaxsan man agar foydasini ko'rmagan bo'lganida aytmas edim o'zim shuni mahata birinchi kursdan o'rgatishgan ham qilganimiz uchun foydasini ko'rgan narsalarimni aytaman sizlarga mutolaani shakllantirgan narsalarni o'shani yozib mm -hmm. bidan keyin demak ma bu yerda nima bo'ldi ismul mavzu <laughs> deb yozib qo'yasizlar hop mabniy bo'ladi ismul mavsullar hammasi mabniy mabniam e ayting komolaymahallini ham aytasiz nima ekan imahali a e, yana bitta mabniy so'zi bor ekan sizni ham gapinizda ikkita ekan ikkinchisini endi hech kim yordam bermasin so, o'zi topsin Be, to'ppa to'g'ri to'g'ri yaxshi сразу topdingiz ho'p qani qanaqa iroblaysiz shuni bihini xo'sh birinchi bidan boshlas sizga sal pal bo'lsa ham yordam подсказка beradi o'sha bi bi ism harfija ha ko'rdingiz ana ismdan boshlayapsiz bi jarrin keyin hi deb aytmaymizu biza bu olmoshni bechorani oti bor sizni otingiz kamolami man sizni ey demaymanku to'g'rimi yoki o'rtoqlaringiz ham ota onangiz ham kamola deb hurmatingizni qilib chaqirishadi hamma xo'sh hech qanaqa hech yangi narsa kashf qilyapsiz lekin u ilm fanda yo'q narsa va xato narsa xo'sh bu olmoshni oti nima ha anaqa g'oyib آه. هاو ها الغايبي آه، الغايبي ضمير تسيل لما دامير ضمير متصل ها <تصفح> <دامير> متصل صاد يعني ناطر يتسس ضمير متصل <تصفح> س مبني على السكون مبني على الكسر كسر يا مبني مبني على hy mana shu hani qizlar joyi kelganda aytib ketay bugun man ilmiy rahbarim bilasizlar har seshanba kuni boramanku yaxshi anaqa gap eshitib keldimda o'shaning uchun anaqa ilmga anaqam yana oshib ketib kayfiyatim ko'tarilib ketdi shunga sizlarga butun to'lib toshib hamma narsani aytib beryapmangap yomon gap eshitib kelsam kayfiyatim bo'lmaydi dars o'tgim ham kelmaydi bugun yaxshi gap eshitdim o'shaning uchun mayli sizlarga hammasini bilganimni aytib qo'ya qoliy xullas hani yo' o'zi shundaqam aytmoqchi edim hani oldin ham aytgan bo'lishim kerak ikki xil narsaga mabni bo'ladi qizlar bittasi dommaga mabni bo'ladi bittasi kasraga muzakkari h hech qachon fathaga mabnи bo'lmaydi qizlar mana shu hi ham ha qilib o'qishadida bir xillar bilmayman sizlarni ichinglarda ham bo'lgan ha qilib o'qiganinglar man bunaqa bu h hech qachon haul g'oyib muzakkar haul g'oyib degani o'zi muzakkar aytganman a qizlar sizlarga agar muannas demoqchi bo'lsak haul g'oyiba deb aytamiz deganman ko'pligi bo'lsa haul g'oyibin yoki d anaqa haul g'oyibat deb aytamiz ikkita bo'lsa haul g'oibayni bo'ladi g'oibatayni bo'ladi bu muzakkarniki hech qachon fathali kelmaydi fathali bir xilla o'qib xillar ba'zida u noto'g'ri faqat muannas g'oiba ana o'sha g'oiba g'oyibaala sukun bo'ladi ha harfi esa unda fathali bo'ladi man haul g'oyib esa hech qachon fathali bo'lmaydi faqatgina dommali yoki kasrali bo'ladi qizlar ikki xil harakatga mabni bo'lishi mumkin ekan Mabniyun ala al kasr mabniyun ala mabniunaladom ekan. qachon mabniyun ala mabnin a qachon mabniyun ala al kasr bo'ladi? undan oldingi harfga qaraysiz undan oldingi harf agar kasrli bo'lsa yoki y harfi boru agar y kelsa sukunli y yoki kasra kelsa abninala nima bo'larkankasr bo'larkan agar haulg'oyibdan oldin domma yoki fatha kelsa mabniun ala bo'ladi haulg'oyib fathali kelarkanmi qizlar yo'q yo'q hech qachon abadan haulg'oyib fathali kelmaydi buni ham yozib qo'yinglar muhim qoida hop دمه مبنیون عاله آخر نیتی مبنیون دمه هاول غایبی مبنیون هم ول غایبی مبن مبنیون عاله کسری کسری کی مکانی که ای خش جمله تالیه لفر نیلوفر va jamilu may yu jamiluk yo'q bu ham mana buyruq beryapti boyadan beri jamilu bo'lmaydida ha vaai va jamil may yujamilu va mayyu jamiluk yaxshi kim si'smaqta nima dedingiz kim sani maqtasa o'shani maqta to'g'rimi jamala ham go'zal ish qilishda yaxshilik qilish ma'nosida ham o'sha yaxshi so'z aytish ham maqtash ham kiradi to'g'ri hop bu yerda anaqa ekan nima edi amr felarala sukun man aydon ala yujamiluk bu nima bo'ladi ustoz fe'l muzori kaf al muhotob zamir muttasil Xo'p. qaysi so'zni mahalliyrogi bor nechta unaqa so'zlar sizni gapingizda bu yerda manimcha yo'q ustoz bor bormi bor тем bitta emas ho bilolmadim ustoz jamila aytdingiz famri dedingiz jamilu anaa foi undan oldin fel foil mana bu man nima man foli yo'q ismim afsula <muchartener> Man. bu kim savl kim savoliga javob beradiku kim, kim senga seni maqtagan kishini sen ham maq makta, o'zi maqtashemas yaxshilik qilish deb tushuninglar shuni senga yaxshilik qilgan kishiga sen ham yaxshilik qil yoki senga yaxshi so'z aytgan kishiga sen yaxshi so'z ayt deylik eng mosi shu bo'ladi xo'sh demak bu anaqa ekan ekanda ustoz mafulumbihi ekanda Maf'ulun bihi, to'g'ri ismul mavsul bu ham anu maga o'xshab ismul mavsul shunday kishiga yaxshi so'z aytginki u kishi ham senga yaxshi so'z aytganga san ham yaxshi so'z aytgin bu man ismul mavsul oqoa oqillarga insonlarga man g'oa inson emaslarga hop mani ismim mavsul uyog'i mabniyun. Mabni mahallamabn ha o'shanisini aytib turib undan keyin fi mahalli desangiz bo'ladi haqqingiz bor bo'ladi anaqa mabni ala deb nimaga mabniligini umuman mabniligini aytmay turib fi mahalli deb ketsa bo'lmaydi Mhm. anaqa unaqa

naabu ustoz ha unda Nima ujamila uka deysiz nima deyish kerak dito kaful xitob ujamila alohida so'z mudorif fe'li Oxirdagi kaf u olmoshku u alohida so'zku uni oti bor boya qaful xitob. hozirchi sizlarga aytmogdimu mani rosa uyaltiryapsizlar qizlar mehmon bor edi sizlar sezmadingiz shekilli o'shalarni oldilarida rosa uyaltiryapsizlar mani ular o'ylayaptilar sizlar birinchi marta darsga kiryapsizlar yo'q yo'q bu yerda mahallani nima eobligi qidiryapman lekin sizlar olmoshlarni otini aytolmayapsizlar man uyalib ketyapman sizlarga qizlar to'g'risini aytsam mehnatlarim shuncha bittalab yozib berganman berganmanda mana shu olmoshlarni hozir anaqa bittalab yozib berganimda ham otini bilmayotganinglarga manga ozgina alam qilyapti yozganlarim endi buni biamiz yo'q yo'q bilamanu odam ham sizlarga begana emas aytgancha sizga nazokatga nodira opaga bir kun kelib gap eshitib qolmasanglar bo'ldida mayli lekin o'ylab javob beringlar mani ham sharmanda qilmanglar iltimos xo'sh nima ekan ikkinchi mabni so'z kaful uh, xitob ha hmm. uh, kaful xitob ana uh, endi nimasini aytasizanaqa alal fath ho ha bo'ldi ustoz bu yerda senga yaxshi gapirganga -ge deyaptiku to'g'rimi senga mm. okay. jamila yujamiluka bu ham manaqa bo'lishi kerak mahalla nas bo'lishi kerak fi mahalliy ha fi mahalliy nas yaxshi ustoz vaqtliroq aytib qo'ysam bo'larkan a mehmon borligini простоari aytingdanamyxshi yo'q aytmayman zapis ketyapti qizlar zapis o'zimni ham esimdan chiqib ketibdi boyadan beri ho'p jumlaaalya نكون جديتان بالجدي جملة تالية عظيمة فتفضلي ولا تقصرن في واجبي عليك في واجبين عليك في واجبين عليك مجبوريات لرينجي بيبقى رواليك قلما برورتا يام وزيفين ده كم تلقيه القويمة to'g'ri beparvolik degani ham lekin undan ham xosroq uh, ma'nosi borda qossaroq fe'li kamchilikka yo'l qo'yish uh, degani taqsir degani kamchilikka yo'l qo'yish degani deb o'zi anaqasi uh, fe'li qosaroq kamchilikka yo'l qo'ydi degani buni mayli yozib beraman chunki bu muhim lug'at e'tiborsiz bo'lish u ou... kerakemas narsaga ham e'tiborsiz bo'lsangiz bo'ladi masalan reklama reklama kerakemas narsaga e'tiborsiz ke bo'linadida taqsir nimada bo'ladi kerakli narsanida kamchiligi yo'l qo'ysa unda taqsir bo'ladi bir biridan mm -hmm. ancha farqi bor va bu uh, muhimda buni bilish kerak kamchilikka yo'l uh, qo'ydi degani qossaro degani arabchasin tashdid qilib qo'yasizlar qizlar man kompyuterimda tashtid qo'yish hali ham eslab qololmadim kamola lekin yozganimda foydalanyapman siznikiga yuborganinizga qarab yozayotganda qilaman lekin hali ham esimda qolmadi qayerda tashtidligi bir kun kelib esimda qolar qossoroqda tashtid yozib qo'yasizlar ho'p kamchilikka yo'l qo'ydi degani ma'nosini yana bir marta qaytaraman biroq o'zingni ustingdagi birorta <camina> ham vajibin deganimiz bekorga emas o'sha bin bo'lishi shartda bi bo'lsa birinchidan xato bo'ladi va vajibin deb bekorga nakiro qilmagan al qilmasdan nakro qilgani birortayam deganida birorta ham vazifangda kamchilikka qo'yma yo'l qo'yma kamchilikka ke qo'ydi deb qo'yma yo'l qo'ydi deb yozib qo'yiy anaqa e'tibor beringlar mana e, birorcha birorta ham ishida kamchilikka yo'l qo'ymaydigan odamni hamma nima qiladi yaxshi ko'radi aytganini qiladi mm -hmm. ya'ni hamma joyda uni so'zi so'z hurmat qiladida qabuliyat yana bitta anaqasi hurmat hür, degani qanaqalarni hurmat qiladi hamma haqiqatdan hamma ishini idealni zo'r <laughs> qiladigan o'zi to'g'ri ideal ideal inson yo'q lekin идеальный shaxs yo'q lekin anaqa bu degani mana bu kamchilikka yo'l qo'ymaydi degani shunaqalar bor olimlarni ichida ko'p bo'ladi hamma ishini yaxshilab daqiqa joyigacha oxirigacha yetkazib qiladi chala qoldirmaydi ana endi esimga keldi chala qoldirmaslikda buni teskarisi yoki sinonimi desak ham bo'ladi taqsir chala qilish birorta ham ishingni chala qoldirma degan ma'nosi ham bor birorta am ishingda kamchilikka yo'l qo'yma la deyaptiku va yana birortaham ishingda birorta am ishingni chala qoldirma deyapti bu maslahat jihatidan yaxshilab tarjima qildik endi tafakdoli mahiyal kalimat al mabniya وما استعراضها؟ الكلمة المبنية أو أن تقصرن لأنه مبني على الفتح في محل رفع أولا بيني ما نوع الكلمة هل هي اسم أو فعل أو حرف ابدأي منها هي فعل مضارع مبني على الفتح الاتصال هي بنوني بنون التوكيد م -م. آه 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 والثاني مبنية آه نعم عامل. لكن ما أكملتي لم تكملي بعد مبني على الفتح لاتصاله بنون التوكيد هل آه في محل نعم في محل رفض يوق هل بيرو بيرك بيرون عامل جاب آه. في محل سكون في محلي جازم دي سكون منا رمات جازم معلومة آه. جازم في محل لماذا في محل جازمين لانه آه. هو أم فعل امر يو بسبب لا انا هيتس آه. يو في بسبب... محل جازم سبب سوزي ام كيربس بلا نى هيتس شبديا نوز سبب دانيان في, مح في محل جزم بلا ناهية خيطني. في محل جزم بلا ما هي أي ما هي. نعم فقط هذه كلمة لا توجد كلمة أخرى توجد, توجد. عليك ك كاف الخطاب مبني على الفتح في محل جر نعم أحسنتي وجملة أخيرة

آه، أن يفسد آه، ما آه، بينك آه، وبين الناس أي يفسد أي أي يفسد آه، ما بينك وبين ما بينك لنا آه، ما بينك وبين الناس وشين شاقمتي شاقمتي ya tumakinai aytgancha tarjimani o'zim qilaman dedim kechirasiz sizga kelganda esimdan chiqib qolibdi kutib o'tiribman va yana nima qilgin deyapti mana demak birinchi nasihati insonlarga senga qanday muomala qilishlarini xohlasang shunday muomala qilchiry senga yaxshi so'z aytadiganga sen ham yaxshi so'z ayt birorta bir ishingni chala qilma va oxirgi nasihati seni va insonlarni orasini buzuvchi vashi anaqa nakiro kelganda vashin deb yoziladi de qizlar oxiri anaqa noqis bo'lganligi uchun il, bo'ladi nakiro bo'lganda alsiz bo'lganda al bilan bo'lganda qaytib keladi va yana mansub bo'lganda ham ya illat harf qaytib keladi vashin deganni chaqimchi degani tumakkina makkana o'zi o'rin ber berish makkana o'rin berdi deganda tamkin o'rin berish degani makkaniu makkinu uh, la tumakkinani o'rin bera la tumakkinan uh, desa ham bo'ladi yoki okay, la tumakkinai bo'lsa ham farqi yo'q Al hech albatta albatta hech qanaqa o'rin bermagin uh, anaqaga bu yerda ham qarang nakiro bo'lib keldi birorta bir chaqimchiga sen va insonlarni orasini buzishiga yo'l qo'yma deganida xullas orangga o'sha san bilan odamlarni orasida unga o'rin bermagin chaqimchini kirgizmagin yo'l bermagin deyapti tushunarlimi maslahatlar esinglarda qoldimi endi tafadoli nazokat ma hiyal kalimat al mabniya uh, bayna bayna kiradimi na'am bayna mabni ala fi mahalli bo'lsa nasib bo'ladimi qarang ma ausida ma baynaka undan oldin bitta so'z bor edi muhim undan ham muhim so'z undan ham sizda hozirm a aytgancha bu yerda bayachi bu yerdachi baynaemas bu yerda moro baynani aytmaysiz ikkita ekan undan boshqa nima? Yo'q, uchta ekan uchta ekan Bittasi bittasihop bu birinchisi emas lekin Xo'p, undan oldin bormi qarang o'zingiz man aytib bersam bo'lmaydi o ikkinchisini aytavering toparsiz uchinchisini kafil ka kafil kaflb ka demaysizda shuni kaful hitob birinchisi bu ikkinchi va uchinchisihech qanaqa abitta qarangni sozlarha ha saqila anaqaga yo'liqqan chun تفضلي اعربي أي عربيي أي أنا مم. لا تمكننا آه مبني على البرجالي آه دلات تمكننا بكتسوس بتقط تشي مز ما كاش أخدنا يو يو ناحودة بتداني تلاد كم لا ااا آه حرف لعبي تمكننا نفيم نفيم نخي نخي نعم حرف نخي

في, في محل... محل اه جزم ها آه بركة تذكر لان هي كيسة لا. انا كيت دان كينج كينج مدارة في المجزم في محل جزم دي جزم. اسمه محل... آه كينج ما اسم موصول آه مبني على السكون آه في محل, محل...

ما ما بينك أه بينك ك كا... كاسر... بيت ميل تمام اها مبني على فتحي أه في محلي أه في محلي جري ولد احسنتي لماذا في محل جر؟ آه، لأن آه، إضافة. لأنه إليه مضاف إليه ديسس. <applause> مضاف ومضاف إليه. نقد ميسس لأنه مضاف إليه. لأنه إليه. آه. مضاف إليه. مضاف مضاف إليه ديسس. إضافة يم ديسس سوز أوزنة كنده. ياكي مضاف ديمس. ياكي مضاف إليه ديماس. لأنه مضاف إليه ديلاد alhamdulillah intahayna minal tadrib al avval birinchi tadrib tugatdik daqiqa azur vaqt bizada hana vaqtul mag'rib e kamola uzr sizni qoldirib ketibman yo' sizni ham aytdim shekilli aytmadim boya anaqa nodira opa nilufar opa nazokatga aloqador deman sizni aytmayapman ها <applause> سجيا مسال على لغة نتوقف هنا نكتفي بهذا القدر وفي الدرس القادم كما اتفقنا نكمل من التدريب الثاني لكن سلقة نصيحة لو تكتبون تجهزون التدريبات من البداية قبل الدرس يعني قبل الدرس يكون مفيدا جدا بالنسبة لكنا darsda oldi agar tadriflarn tayyorlab qo'ysanglar o'zinlarga yaxshi bo'ladi bira birato'la o'qiyotganimizda tekshirib ketasizlar <laughs> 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 o'shanda rasm oliustoz rsqaz olib tashlasangiz ma hamchi man uni tekshirishga imkonim bo'lmayaptida man aytdimu faqat anaqa kechasi dars qilyapman <laughs> e, kunduzi o'zim dars beraman o'shanin uchun tdimu iyulgacha tashlasaniz ham tashlayvering keyin ko'rishim ham mumkin lekin anaqa darsda tekshirib olasizlar ho'p tadrilani qilamiz vaziyat shunaqa endi subhanalloh bhamdika as o'zi kam ekana qizlar oldindan qilib kelsanglar darsni tez qilib tugatamizda ulgursak keyin keyingi mavzuni misollarni hech bo'lmasa o'qibamiz undan oldingi tekshirib olsang bo'lardi qilibmi birga undan oldingisini agar navoda man buni mana buni hato'r noto'g'riamand o'shanga lekin opam tashab ham tashlab qo'ydim Men bu uyga berganimni aytyapsiza to'g'rimi oldingi dars mayli agar hamma oldingila ham birga qilaylik desa qilamiz agar yo'q davom etaylik deyishsa la farqo bin nisbali anga farqi yo'q assalomu alaykum va rahmatuloh